100 000 UC'ga faqat Wifi 4G ishlatib yuboramiz. Takka. Akkauntimizda 100 ming UC, Laz YouTuber. 100 000 UC'ga o'zimizni omadimizni Lazzakan akkauntida sinab ko'ramiz. O'tiribsizlar, Laziz YouTube degan yigitning akkauntida 100 ming UC'ga open case qilamiz. Bizlar hozir 200 ming UC ishlatamiz. Lazzaka, to'g'rimi? Lazzakan akkauntlarda 100 ming UC'ga prям bomba open case qilishga harakat qilyapti. Lazit bilan 100 ming UC'lik open case qilamiz. Bugun man birinchi marta, umrimda o'zim ham birinchi marta 204 ming UC'ga open case qilaman. Merhaba arkadaşlar, İstanbul'dan selamlar. Bugun mana sizlar kutgan o'sha donator, streamer Ultra chaqirdik, mana keldilar. Yo'q demasdan chaqiruvimizga kattakon rahmat sizga ham. Rahmat sizga. Qolganlarga ham, kuzatib turganlarga ham assalomu alaykum yoppasiga. Bo'lmasa sizlar bilan open case boshlaymiz. Ko'p gap gapirmasdan bosa-bos sala sol bugun. Mifiklarda. Hammasini Hop. urib chiqqan, ochilmagan mifiklar. Keyin Buni ochdingizmi Ultimate hali? ochib. Oha, akalar, Hech mana kim ochmadi. Man bir oy ichida hech qanaqa kontent qilolmadim. Если что, jigarlar, obuna bo'lmagan bo'lsanglar, obuna bo'lib, like bosgan bo'lsanglar, yana bir qarab qo'yinglar, kontrol qilib qo'yinglar. Bu videoda hatto o'ynaylik. 1000 UC o'ynaylik. Ikkita 1000 UC beraman, akalar, mana shu videoda. Kommentariyaga ID yozasizlar, like bosasizlar va mana shu kanalga obuna bo'lgan bo'lishinglar shart, do'stlar. Endi biz boshlaymiz. Bu olinmagan, ha? Olinmagan. Bu yoqdagisichi? Bu yoqdagi ham olinmagan. Oo, biz uchun saqlashibdi. Hech tam olinmagan. Bo'ldi, брат, ketdi. Birinchi o'ntaligimiz like bosganlar uchun mana. Like bosilmabdi, boshqatdan mana. Birinchi o'ntaligimiz like bosganlar uchun. Ha, bo'pti, like bosganlar mayli. Obuna bo'lganlar uchun mana. Obuna ham bo'lmadinglarmi, jigarlar? Hali ham obuna bo'lmadi. Bo'p, komment yozganlar uchun mana ketdi. Mana. Kommentariyani shundoq ham yozadiganlar uchun. Ya ana, mana kommentariya uchun bor, nimadir bor, akalar. От души. Menga bir taktika aytishdi. Bir qilib ko'raymikan, yo'qmi bilmayman. Bir taktika aytishdi. Пропуск bilan 5 ta bosaman, akalar, qaranglar, 5 ta. Agar o'sha taktika ishlasa, ya'ni garantgacha bormasdan ishlasa, demak gap bor. Mana bitta ishlar ekan. O, Ishlar ekan. Ikkita bo'ldi. Mana Bo'ladi. uchinchisi mana. Yana bir donat keldi, hozir o'qib olaman. To'rtta. Oha. Mana beshta. Uy. Rostdan bor taktika ekan, jigarlar. Ha. Rostdan bor taktika ekan. Mana shu Gap ultimate'da yo'q. aytishgan edi, to'g'ri aytishib. 99 kolleksiyani etaman aldadizu. Nima qilib aldadim man? Nima qilibman? Oha! Juda чёткий, juda go'zal. Juda go'zal-da. Akalar, demak bu taktika ishlarga yana ochaylikmikin, ha, пропуск bilan, ha? Без пропуска ham bir ikkita sinab ko'raylik-da. Bizdan nima ketdi? Bosaver. Ha, pul aka. Uy! Ikkita materiali bilan, aka, ko'ryapsizmi? Если Gap что, 50 kali populyamiz endi anaqa nima deydi, inventarimda turibdi, qayerga qo'yish bilmayapman, shu xalaqit qilyapti desangiz, aka, top reytingda globalda 50-o'rindaman, aka. Qiynalib o'tirmaysiz. ID yozish shart emas. Ha, yozib kir, Telegramda anaqadamiz, efirdamiz, jigar. Bo'ldi. Ha, если что da. Endi ID'imni Topib yozib yozsam. qiynalmaysizda, ha. Shunda top reyting 50-o'rindan topaverasiz, aka. Оружие tushdi, so'mka ikki martami tushdi. Давай. Ultimate berishda ularni. Ultimate berish kerak, chunki narigi eski ultimate ham olinmagan ekan, uni ham olishimiz kerak bo'ladi. Yana bir donat bor. Assalomu alaykum, Mormilla. Va alaykum assalom, Akmalxon aka, xush kelibsiz streamimizga. Kelib like bosib qo'ying, aka, sizni laykingiz boshqacha bir barakali like. Oha, mana. Mana брат lar. O, От души. nima edi u? Glider bu. Tepadan tushadigan Ha, narsasi. Мифик bo'ladi. Yaxshi materialimiz. Ya'ni garantga ham kelib qoladigan masalan. Hop, bizda 12 ta material. 12. Так. Ko'raylik bitta. 255 ta. Lobbini har qanaqasiga olamiz. Men bir lobbini olay. Lobbi chiqmaydi chunki u yoqdan. Emotsiyani olaymi, olmaymi? Emotsiyani olavering. Oldik. Emotsiyani ham oldik. Hop. Hatto mana bundoq qilaylik, bularni almashtiraylik-da. Oldingi yani ultimate'ga borib turib, u narsalarni ham olish kerak-da baribir, to'g'rimi? Mana bu ultimate'dagilarni ham. Ha, albatta. Hop, ultimate'larni olaylik. Biz nechta ketishini bilib olaylik. Emotsiyalar muhim emas, ultimate'lar oling hamma. Ha, yo, emotsiya albatta. Mana bu emotsiyalarni olmagan bo'lardim, to'g'ri qaror. Hozir akalar, nechta ana oshiqcha yusini sarf qilmaylik, ko'p narsa ochishimiz kerak. Shuning uchun olaylik, adashib ketmaslik uchun, jigarlar. Adashmaslik uchun. Ha, Xo'p, ko'p ketdik bozorga дальше. bo'ladi, Да. Hali oha, yana 3 ta materialga keldik mana. Xayolim surib bo'lmay qoldi. Voy joningdan. Yana bir marta. Yaxshi, yana bitta. 99 kolleksiyani обзор ini Durnoy chiqargan, брат. Man emas, Durnoy o'zini kanalida chiqaradi. Брат, bilasiz buni, aytdim man. Yana bitta. Ha, albatta, Yana albatta. bitta. Qani. Yaxshi 74 material beryapti, tashlash краска beryapti u yoqdan, da. Краска lar ham yaxshi. Nechta краска bor? Ko'p emas ekan. Ya'ni bitta оружие full qilishga yetar ekan. Lekin biz ko'p оружия larni full qilishimiz kerak bo'ladi. Chunki P90 keldi-yu, akil. O, yana sumka berdi. Bu ham yaxshi. Yo'q, Uchinchi. 50. Siz 50 omon kali. 50 ga yomon urib qo'yarkansan. Да, aka, o'zim o'ylayman-da, shuning uchun ham. Albatta. Bu ultimate bersa biz ishimiz ancha yengillashadi. Lekin hozir bitta ultimate qoldi biz olmaganimiz bu yoqda. Ya'ni case o'zida olmaganimizda ultimate qoldi. Давай, ultimate berdi. Biz qolgan materiallarni hammasini Olib qo'yamiz. eskisiga sarf qilamiz-da. Beradi. His qilish kerak mana, to'xtanglar, his qiling. Aytasizlar, his qilsanglar sizlar ham aytasizlar, och deb. Давай. Qani? Keldi mana, his qildim, mana. Keldi. Hammamiz teng his qildik, bildinglarmi? Mana material keldi. His qildik. Да, hammamiz his qildik, lekin material keldi. Да. Yana bitta material. Yaxshi his qilish kerak, akalar, yurakdan his qilish kerak-da. Tushunyapsizlarmi? Qani. Qani? Yana bir his qilish kerak. Balki berarsan, nechta ochdik biz вообще? 500 ta PUBG Ultimate'ingga 500 ta. berishing kerak-da endi. Jigar, unchalik qilib kerak emas-da. Hozir 500 ta yana ichi olib berish qo'yaylik-da. kerak, qattiq. Да. Yana olib qo'yaylik bu yoqdagi narsalarni. Yetadi ham. Xo'p, оружия larni olaylik deb, оружие kaskalar. Bu baribir bermaydi. Olib qo'y, оружие. Ye, ana dis. Ha, оружие ni olib qo'yman. Оружие ni olamiz. Kaska muhim emas, okey. Xo'p, yana 3 ta material olsak, biz buni olamiz, bundan chiqamiz. Okey. Kelishdik. Unga garantga borgunimizcha 3 ta berib yuborar. Yaxshi material. 3 ta material yonma-yon. Juda go'zal, juda go'zal. Gap yo'q. PUBG. Ke bizni qiynamadi, ultimate'ni ber. 6 ta material oldiga o'taylik, jigar. Sumka yana bir marta ber. Sumka rostdan ayamayapti. Tekinga tushyapti. Давай. Bunisida 2 ta ber bo'pti. 5 ta bo'ldi. Ozgina yetmayapti mana bu ham. Xafa qilmasdan tez-tez berib turibdi. Да, materialga yaxshi ber. Aslida olib qaragan zo'r berdi. Endi garant bilan allaqachon biz olgan bo'lardik. Yomon emas. Endi garantgacha olib borib qo'yaylik. Buni bu yoq 55 ta bo'ldi, ishlatsa bo'ladi keyingi anaqaga ham. Cho'tki. Barat, aytgancha anaqa bor, nima bilan o'zgartirsa ham bo'ladi. Manmi kelgan, bir minut, men ko'rsatib o'tib ketayda. Mana buni olaylik. Buni olib turib, hatto materialga aylantirib qo'ysa bo'lardi. 3 ta. Shungacha ochib, 120 tagacha ochaylik mana bunisini, o'shanda keyin materialni ham aylantirib qo'yasiz-da, keyingisiga ham 100 cc tashlab o'tirmaysiz. Ekonomichniy akalar, ultra ekonomika deganlar men bo'laman. O da olur. Да. Qani. PUBG bizni qiynab ultimate berma shu orada. Men ataylab cho'zyapman, ultimate hozir beradi deb PUBG senga ishontiryapman odamlarni, davay. Meni sharmanda qilma. Kelishganmiz-ku PUBG. Zo'r. Joy bo'ldi, to'xtash kerak. To'xtash kerak bo'lgan joyda to'xtash kerak jigarlar. Nima qilamiz endi desanglar? Da, nima qilamiz desanglar? Bu yoqdan kiramiz. Ultimate sotib olamiz. Foydali ish qildik lekin, ishoninglar foydali ish qildik. Qanaqasiga desanglar hozir ko'rsataman. Hozir ishlatishni bosamiz. Endi bunga kiramiz. Bundan 3 ta materialni olamiz. 3 ta material. Yaqin 416 keladi. Ertandan o'zi kelib qoladi. Bundan 2 tani olamiz. Bo'ldi. Qarabsizlarki, akalar masalasi hal. Xo'p, nimadir qolib ketgan bo'lsa ham olib qo'yaylik-da, chunki ketadi bu keys ertandan. Ham o'ylab qo'yibsiz-da. Albatta, aka. Bundan avatarka ham berdi aka, mana sizga yana nima qilaylik, ko'ryapsiz. Eng muhimi avatar edi o'zi, biz mana shuni olmoqchi edik. Xo'p. Buni ochdik. Endi navbatni kimga beramiz desanglar, akalar bir boshdan boshlash kerakmikin? Mana bu fikr olinganmi? Oha, olinmabdi. Pastdan tepaga qarab chiqing. Pastdan tepadan boshlaylik. Aka, mana shu keysni man umuman ochmadim. Mana shuni bir ochay, ochgim keldi. Qani? Aka, пропуск bilan bosaman 5 ta. Qarab turinglar, jigarlar, his qildim. Bu mani подписчик larimning hurmatidan mana ketdi mana. Bu like bosganlar hurmatidan. Qani? Bu obuna bo'lganlar uchun. Xayriyat, PUBG shunchalik hurmatimiz yo'qmi deyatgandim. Bu komment yozganlar uchun. Bu klandoshlarimiz uchun. Ya akalar, buni пропуск bilan ochmanglar, tavsiya qilmayman, hech tavsiya qilmayman, rostdan. Chunki ko'ryapsizlar, ahvol tang. Пропуск bilan ochsanglar. Ya shuncha narsasi bor, PUBG ber bizga nima bo'ladi o'zi? Taktika bu yoqda. Men tushundim. Men masalasini hal qilaman hozir buni. 5 ta bittalik ochaman. 3 ta bo'ldi. 3 ta o'ntalik ochaman. Tanlar ekanmiz, a? Da, sandiq tushib qolsa tanlash imkoniyati bor. Hatto materialga ham aylantirsa bo'ladi. 1 2 3. Ya, bir пропуск bilan ochadigan keys emas ekan, shuni bildim. Shuni bildim akalar. Ana. Mana shu yerda to'xtaysan, qiyinmi jigar? Mana shu 4 ta atrofida to'xtaysan. Nimasi bu? Abji. Ha, mo'lik beradi. Shuncha narsa turib mo'lik beryapti. Shafol, ammo haqiqatda ancha hammasi uni. Oh! Berdi, zo'rni berganda ham. Ochishni bosaylik hatto biz. Sizda bor ekan. Buni olaylik birinchi eskisini, keyin P90 ni olamiz. Olaylik. Oldik akalar. Buni yaqinda men ham full qildim, bilasizlar, juda zo'r, juda chiroyli skin. Endi mifiklar boshlash kerak jigar, mifiklardan ber bizga. Yaxshi. Da, uni ham olamiz. Emotsiyani oldik. Juda go'zal. Ana 3 ta bo'lganda propus bosamiz. 1. Siz o'zi olmagan narsangizga faqat yangi narsa olasiz xolos. Aka. Xayol ham surib bo'lmay qoldi. Ha, menda bor-da chunki eskilari. Endi yangisini olaman xudo xolasa-yu. Porsche oching desertga. Albatta Porsche ham ochamiz. Gala, hali 400 mingdan ko'p UC'miz bor ekan. Oha, shuncha UC ishlatdik-ku. Kamaymabdi-da UC. O'zi 400 qanchadir ming edi-yu. 470 mingmidi, shunaqa edi. Porsche olsangiz ichib tashlaydi UC'da. Ha, Porsche oxiri akalar tugata olmay qiynalgan paytimiz Porsche ochamiz, iloji yo'q. Yo'q, yana bitta. Olish kerak, tez olish kerak, olish kerak, da. Hamma arujalarni olgan bo'ldik. Mana bu yoqdan hozir ishlatishga bosam, mana bu yerdan ham hammasini olamiz, garantlanib. Hop, mana bu turib turaveradi, hozir yig'ib turaveramiz. Keyin agar bermasdan qiynaydigan keyslardagi garantiya anaqalarni olib. Bunga aslida kraska olgan ham arziydi. Chunki siz ham donatersiz, ko'p arujalarni full qilasiz. Oha, mifik anaqa tushdi bu orada. Yaxshi. Ochishni bosaylik. Nima bor? Xohlaganimizni tanlaymiz endi. Bir chekkadan olib ketaveramiz, da. Xohlagan mifik boshni olib ketsa bo'ladi bunda. 4 ta mifik bosh bor ekan. Ana mifiklar qanchalik zarurat, misol uchun oldiga yoki kolleksiyani ko'tarmoqchi bo'lsangiz, eng zo'ri aruzha ko'tarish bilan kiyim ochishda. Kiyim ochish. Ha? Yo sizga qiziq emasmi mifiklar? Yo'q, mifik qiziq, so'rayapman xolos. Endi baribir kolleksiyani ko'tarsangiz kerak-da. Bu yangi narsa, oldiviy emas, bular. Ha, bu yo'q, oldingilar oldiviy emas, lekin qaytganlari bor, mana bu yerdagilar. Orada. Mana shu hamma mifiklar qaytyapti. Mana shular hammasi oldin kelgan. Bu yerda faqat mana shu 3 tasi yangida. To'g'rimidi, Sardor? To'g'ri. Bular ham hammasi chunki menda bor edi, adashmasam. Qolganlar qaytgan. Faqat P90 keldi, ot keldi, mana shu tepa 5 tasi kelganda. Rafus bilan ham ochaylikchi bo'pti, xo'p, mana. So'rashyapti, bo'ldi, mana. 2 ta 3 ta 4 ta. Propus ishoninglar, bu keysga propus bo'lmagan. Ultimate'da zo'r ishladi propus, lekin bunda ishlamayapti jigarlar. Men akkauntim o'rganib qolganda propusga. Ha, endi bu agar akkauntga rostdan bog'liq bor. Ba'zi bir akkauntlar bor shunaqa постоянно ochadiganlar boshqalarga qaraydi. Jigarlar, likelarni bosib qo'yamiz, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yamiz. Bu kanalda har kuni video. Ertadan har kuni soat 10 da video. Bugundan deb hisoblayverasizlar akalar. Bugungi kunimizda ham stream bo'lyapti, xudo xolasa. Stream ham mana shu kanalda endi bundan keyin video ham katta kanal yo'q endi. Qaytsa unga ham qo'yamiz. Lekin qaytmayapti-ku, nima qilaylik? PUBG bizga mifik skinlardan bir ikki bermaysanmi? Xo'p. Jigarlar, men bir taktika qilib Yo'q, yaxshi ko'rmoqchiman. bo'ladi. Yo, ha, yo, u Yo'q, yoqli yaxshi bo'ladi, yo, bu yoqli bo'ladi-da, endi hozir ko'ramiz-da. Qani? Davay, davay, PUBG bizga hali otni ham bermadi hali. Hali otni olmadi. 15 000 UCgacha tushaylik, bir mana bu 15 000 UCgacha tushaylik. Agar hali berurmasa, boshqa keyslarga o'tib kelamiz, bitta aylanib kelamiz yana. Da. Bo'laveradi. Ani. Lekin buncha ochganimizda o'sha berish kerak edi. Biz bunda ham bir 300 ta 400 ta ochib, 300 tacha ochib qo'ydik. 400 ta, ha, 377 mana mana bitta yozar ekan. Mingta bo'pti lekin anaqa monetka rostdan bo'ladi, xolos. Da. Ya men aytganim olmay turaveraylik, men aytganimdek tushmasa baribir yana ochamiz-ku hozir. Ha, oxirida masalan tushmasa vajli kiyimlarni tars olamiz. Yaxshi material berdi. Va nihoyat uzoq muddatdan keyin material berdi. Yana material. Material ancha yig'ib tashlayapsiz ana. Da, 19 ta material bo'pti. Cho'tki. Xo'p, endi mana bu keysga o'taylik. Sevishganlar kuniga kelgan keys bilasizlar, bundagi mifiklar boshqasi. Bunda oldin ham ochmagan ekanlar. Olib qo'yishga arziydigan mifiklar bor, jigarlar. Bu arzonroq ekan, 270 100. O. Yaxshi, yaxshi. Oh. Yomon emas, boshlanishi. Masha tog'adan bizga donat keldi akalar. Rahmat kattakon donat uchun 50 mingga addushi. Xo'p, keyingi o'ntaligimiz. Yana keyingisi o'sha gap. Boyagi taktikani hamma kes tashlabdi. 5 ta 10 anaqa propus bilan ochaman. Bu mana oxirgisi. Lekin ko'rib turganlaridek unchalik zo'r taktika emas ekan mana. Bittalik ochaylik, bir ikkita bittalik ochaylik. Endi o'ntalik bosamiz addushi. Xo'p. Mana akkauntim 98 kolleksiya bo'ldi. Xudo xolasa videosi chiqadi, ko'rishinglar mumkin bo'ladi uni. Bu mana akkauntim emas, boya ko'rsatganimdek. Streamga kelganlar sizlar ham like bosib qo'yaveringlar. Faqat videodagilar like bosadim, to'g'rimi jigarlar? Streamga ham like kerak, bosaveringlar akalar. Mana streamda 1200 kishi o'tiribdi почти. Likeimiz hali 1000 ta bo'lmagan. Videoda ham shunaqasilar-da, to'g'rimi? Videoga ham like bosmaysizlar-da, ha? Nima bo'ladi mana shu 1 sekundlik like bossanglar? Nega baytinglar ketib qoladimi endi? Qizg'anishadi, ha? Nima? Keyin bosishadi. Hoppa. Ani. 1 2 3. Tushmayapti. Cho'ti tushmayapti. Bo'pti, bundan ham garantgacha propus bilan ketaydi mana 1 2 Bermasa bitta aylanib kelamiz. Da, aylanib kel. Boshqa keysga o'tamiz. Yaxshi, emotsiya berdi. Bermadi, bermadi. Bundan chiqamiz akalar. Bundan ham chiqamiz. Bunisiga o'tamiz. Bunisiga o'tamiz. Kompaniyon ham 273 ekan, yaxshi. 2 Kompaniyon kerak lekin. Yaxshi. Yaxshi. Ha, kompaniyon juda chiroyli. Mana bu qush ayniqsa menga yoqdi. Men qo'yib oldim o'zimga ham mana shu qushni men hozir. Lekin kompaniyon berish rostdan qiyin, rostdan qiyin. Har doim kompaniyon bilasizlar, men ham har doim olishga qiynalaman. Juda kamdan kam keys bo'lgan. Masalan, 5 ta kompaniyondan bittasi o'zi tushib beradi. Qolgan hammasini garantdan olamiz doim. Yaxshi. Qushni lekin bermasa ham sotib olamiz, a? Da. Qush lekin-da, o, yaxshi. Mana lekin berib tursa, tezroq ko'payadi monetkalarimiz. Уже 230 ta bo'ldi. Yaxshi, hali garantiya ham olmaganman. Mana garanti olsak, почти 500 ta bo'ldi. Yomon emas. U tez bo'ldi. Oha, mana уже 550 ta. 160 taga zo'r degan. Sizda eng qizig'i eski kompaniyon ham bo'lmasa kerak. A, yo'q ekan, mingta. Oha, bitta berish kerak. Bittasini bo'lsa ham berish kerak. PUBG. Mingtaga mayli, bittasini olishga rozimiz-da, lekin bittasini o'zing bersang go'zal ish bo'lardi. 30 plus beradimi, u ham shunaqa. Kolleksiya leveliz ko'tarilishga yaqin kelib qolmaganmidi aka? Ko'tarilishga yaqin kelib qolgan. Biz sizga ishonamiz, ultra bosing olasiz. Xudo xolasa, xudo xolasa. Men 100 yimiz hali ham 400 mingdan tepada, endi pasayadi akalar. Barakali 100 yillar albatta. PUBG hech bo'lmasa legendarni berib turuvding, maqtab turuvdik. Bitta без пропуска пропуск qilib ochamiz hozir. Ikkita uchta ochaylik-da. Bir. Mana shu narsa вообще kerak emas deya PUBG qo'yib qo'ygan, shuni вообще kerak emas. Yaxshi. Nima bu o'zi? Ana u nimadirda rasm yopishtiradigan. Da. Ha, bo'ldi. Mana bunaqasi ish beryapti jigarlar. Bosasizlar, без пропуск, keyin пропуск bossanglar, mana legendarni beryapti xatyap. Legendarni bergani yaxshida, tezroq moneta ko'payadi. Bir. Endi ber. Endi maqtab turdik mana Abdushi. Tez ochib olsiz. Brat, sekin ochsam tezroq oching deysizlar. Tez ochsam sekinroq oching deysizlar. Sekin ochsangiz cho'zilib ketadi 500 minggacha. Oo. Agar 500 ming UC o'zi 30 minut, 1 soatdan, yarim soatdan bir ochayotgan ekanmiz. Hozir 1 soatga cho'zilib ketadi. Video chiqadi jigarlar, shuni o'ylanglar. Kompaniondan tezroq quttiraylik. Albatta, kompaniondan tezroq quttiraylik. Bitta berganda zo'r bo'lardi. Agar bermasa ham bittasini olamiz, qochamiz jigarlar. Sotib olamiz. Da. O'sha 1000 ta bo'ldi mana yerda. Ber, mana shu 10 talikda bittasini berib yubor jigar. Ketdi mana. Bum. Bitta kirib chiqingda beradi. Bitta kirib chiqaymi, rostdan ham. Lekin bitta anaqa bor-da. Bitta gap bor-da, hozir o'shani sinab ko'ramiz hozir. Bitta sinab ko'ramiz mana shunda. Короче, mana bunaqa gap bor. Mana hozir 3 ta 10 talik ochaman mana shunga. Endi baribir monetasi qoladi-yu, mana buni olaman-da. 3 ta 10 talik ochaman, mana shu qushni beradi, qarab turasizlar. Oo. 3 ta 10 talik ochib ko'raman mana. Proba qilishga ochib ko'raman mana. 1 2 3. Yo'q gap ekan, akalar, ishonmanglar. Xo'p, tog'adan mana bunda ham bor edi-yu o'tgancha. Oha, shuncha mifikimiz bor edi bizda. Salom debdilar, salom, salomat bo'ling. Tog'a taktika berdi. 8 ta bittalik, 3 ta 10 talik, bez propusk. Ha, 10 taliklar bez propusk. Hammasi bez propusk. Okey, 8 ta bittalik mana 1 2 3 4 5 6 7 8. I nechta 10 talik edi? 1 minut ko'rib olay. 10 ta. Yo'q, 3 ta, 3 ta 10 talik, 3 ta 10 talik. 1. Oha. Tog'a. Tog'a adashmanglar. Tog'ani taktikalari mana akalar. Juda yaxshi, juda yaxshi. Sovrin yo'lidan olib qo'yilganmidi? Bir daqiqa, men o'tib sovrin yo'lini olib kelay. Azna ochkoli u yoqqa yoziladi shunda. Bonus pas topdilar, yaxshi. To'g'ri yo'lichi. Ashani nimani ochib ko'rasiz? Sandiqda ham. Ha, ochilgan. Qaysi? Qaytaradi. 10 talik bor. Esimga tushganda aytib qo'yay. Qaysi edi? RPga kirasiz, RPga. Ha, hozir mana 10 talik kiraman. Qaysi biri? RPga. Militsiya qilib beradi. Ha, anaqa, manimi? Hammasini ochib oling, shuni. Yo'q, bo'ldi. Bir og'iz mana. Bir og'iz go'la so'radik, olib keldik. Keys ham keyintaga yaqinlashib qoldi, ha. Yo'q, keys yo'qmi? Keyin bo'lsa ishonasizmi, ledi yo'q ekan. Seriyozda. Xo'p, so'kayman. Ishlayapman. Assalomu alaykum. Ya aka, lednik bo'lmasa, voy menga yetmaysizmi? Necha mingdir yuz ishlatgandan ko'ra, brat, men lednikni qulog'iga puflab chaqirib beraman sizga. Lednik yo'q ekan. Ochilmadi. 500 ta yig'dim, ochilmadi. 600 ta yig'dim, ochilmadi. 200 ming sarflanib ochilmadi. Shuni endi asabim buzilib 2000 ta yig'aman dedim. Mana shuni o'ziga ochib beraymi aka? Garantiya bilan chiqarib beraymi? Yo'q. Ozgina sabr qiling, bir oy ichida 2000 ta qilib beraman sizga, ochib berasiz inshaalloh. Bo'ldi. Bo'ldi, aka. Buni o'ziga va ikkita lednik chiqaraman kamida, ну mayli, mayli. Siz uchun kutamiz, mayli. Tasavvur qiling, bir oy ichida 90 kolleksiya lednik yo'q. Lednik yo'q, qanday? Shuncha paytdan beri menga uchramagansiz, aka, siz chunki. Mayib shunda. Yaxshi, arujani ham berdi, bu yoqdan ham olamiz. Monetalarimiz zo'r yig'ilyapti. Buni oxirroqqa keyin bermagan mifiklarni olish uchun yig'ib turaveramiz, chunki hozir yana mifiklar tushib qolish ehtimoli bor. Xo'p, so'kayman aka, ishlayapman. Assalomu alaykum aka. Payariq to'p bering. Nima? Payariq to'pni bering. Siz to'psiz, brat. Siz ko'p to'psiz, brat. Xohlagan odam sizni tepishi mumkin. Uzr, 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 uzr. Garantdan berdi nimadir ham. Да, garantdan qush berdi. Yaxshi bo'ldi. Ikkita qushimiz bo'ldi. Yaxshi. Да. Hozir ikkita мифик oldik. Zo'r oldik lekin. Реальный zo'r oldik. Shu ikkita мифик oldik bundan. Yana ochkolarimizni olyapmiz. Qush oldik. Оружие ni oldik. Yaxshi. Bo'ldimi o'sha? Yo'q, nima qoldi? Bor, yana ikkita мифик bor. Garant bu. Ikkita мифик bor. Хотя bittasini berguncha ochaylikchi. Zo'r beryapti-da hozir. Hı. 520 ta-da мифик kirganingizda. Да. Oxirida ko'ramiz. Брат, bu кейс och deyapti meni. Och deyapti. Ochish kerak buni menimcha дальше. Oxirigacha olib qo'yaylik, keyin chiq. Oh, onangni nima qilib berganini qayt. Och deyotgan bo'lsa, oching, oching. Yo, чётко, чётко. Menga yoqyapti. Mana shu кейс mana omadli bo'ldi deb o'ylayman. Chunki mana 300 ta ochmasimizdan 3 ta hamma narsani olib bo'ldik, почти. Hozir buni o'zidan bergan ochkolarga 4-мифик ham ola olamiz. Yana ozgina ochay. Yana ozgina ochay. Yaxshi. Berdi mana shunisi berdi. Ajoyib. Давай, PUBG bizga oxirisini ham ber, qiynama. Oy, onang. Adashdik-ku. Yuri, nima bo'lyapti? Yana berganini berdi. Bermi? Ну, yaxshi, 120 ta yaxshi. Rayno bo'lib ketdimi? Да. 3 marta ber. Hop, hop. Mayli, hop, hop. Bizda bor ekan. Да, borini beryapti. Bitta yo'g'i qoldi, o'shani bermayapti, bor. Yaxshi, оружие ni berdi. Yana оружие berdi. Zo'r. Oha. Akalar. 3 marta. 3 tadan 3 ta. Bu кейс mani och deyapti-ku. Yaxshi. Mana och. Och, mana och deyapti-da. 500 ta bo'lguncha ochaylik, keyin aylanib kelamiz. O'zi ochiq ekan yonlari. Ko'rinar ko'rinmas. Mana yana tushyapti-da, eng qizig'i. Bu кейsdan chiqib ketgin kelmaydi-da keyin. Buni nima qilay? Olaymi, olmay turaylik hozircha mayli. Xo'p, endi bu кейsga o'tamiz. Bu кейs ham hali umuman ochilmagan ekan. Пропуск bilan bam ketamiz akalar. Yaxshi. Yaxshi. Gap aytaymi, mana shu 40 minut deganda endi 100 ming UC ishlatdik. Серьезно? 100 bilinmayapti boru. Barakali UC akalar. 40 minutda tugatalmaganingiz ammo mashinaga kirsangiz Porsche. Да. Porsche'ga kiramiz hali. Porsche hammasini olish kerakmi? Bittasini menga nos подарка qiluvdilar. O'shandan tashqari 9 tami, 8 ta olamiz, ha. Nima bir 200 mingdan oshiqroq UC unga ketadi baribir. Yaxshi, mana bunda ham ochildi, кейс ochildi. Oha. Omad ketdi hozir. Akalar, vashshi zo'r. Men bundan men shuni hammasini краска ga ishlatadigan bo'lib qo'yganman-da, chunki donatorlarda краска muammo-ku. Tog'adan taktika keldi, tog'a. Ha, hali siz unchalik bo'lmadingiz hali. Ana 1 2 6 ta bittalik. Ana unaqa muammolar hali boshlanmadi. Hamma оружие ni pul qilish boshlaganingizda keladi-da bu. 6 nechta o'ntalik? 3 ta o'ntalik. Okey, mana 1 2 Tog'ani taktikalar doim ishlaydi akalar. Tog'ani taktikalar. Xo'p, bizda bitta мифик qoldi adashmasam, i soch qoldi. Soch kiyim ham qolibdi. Okey, yana ozgina ochaylik buni. Yaxshi, yomon emas bu кейс ham. Har holda 270 UC ga ochiladigan кейs ga arziydi. Aynan öyle. Yaxshi, mana sochini ham. Buni ham 500 tagacha olib boramiz agar bersa bermasa. Agar bersa, pulni hamma narsani olib bo'lsak chiqamiz bundan ham. Yaxshi. Yaxshi. Yaxshi, faqat soch beryapti-ku. Abji, ke bizni qiynama. Tez-tez oxirgi мификni ham ber, ketaylik. Mana shu sen senga sarf qilamiz baribir. Baribir ishlatamiz, ha. Bo'lmasa sotib olamiz-da, oxir 500 ta qilib olaylik-da. Yaxshi, yo'q, legendarniyni ham berdi, bu zo'r. Shunaqa мифик. Yo'q, legendarniy. Oxirgi мифик qoldi. Uni ham 500 tagacha ochamiz, agar bermasa og'ir uramiz ham shartda onasini emsin. Havola uring, javob yo'q. Ana, aka, xabartagi qizil мифик. Oltin. Bo'ldi. Buni ham oldik. Hop, bundan bitta мифик qolib ketdi. 600 ta. Ya, lekin bundan omadli kelyapti-da. Yana ochaylikchi, bir 10 ta ochaylik. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Bermadi. Okey, bunda ham sotib olaveramizda. Buni ham full qildik, bu keysni ham. Eng qizig'i rostdan kelyapti. 86-kolleksiya kelyapti, jigarlar. Buni ham tugatdik, hammasini oldik bundan. Bundan уже kirmaydigan bo'ldik, bundan chiqdik. Xo'p, bunda nima bo'ldi? Nima bor edi? Bundan hech narsa olmaymiz u. Bermayaptimi bu? Hozirda mana akalar, bum. Mana qarab turinglar, mana bum. Buni ustida mana. Hadi endi, tasvirlar ko'tarib. Ana, o'tki. Ochildi, bir keys ochildi, qani? His qilish kerak, jigarlarim. His qil degan joyi, albatta. His qilish kerak, bo'ldi. Boshqa narsa kerak emas. His qilish kerak, jigarlar. Ketdi mana yana. Hop, bu yoqda yana ko'p mifklar bor-da. Nechta mifk bor edi bu yoqda? 1 2 3 ta mifk bor ekan. Hop, yana bitta mifk chiqquncha bosaylikchi buni ham. Ki menimcha keladi, beradi. Yaqinlashib qoldik deb o'ylayapman. Ha, buni endi ikkisi ochgan ekanmiz-da. Adashib qolyapti. Nimani berish kerak, nimani berish. Na, propus bilan bosyapman, chunki rostdan уже menimcha akalar taktika levelidan o'tdik-da, biz o'zi shuncha yuz ishlatdik-da. Qanaqa taktika qilishinglar mumkin? Bo'pti, mana 3 ta bittalik, 10 talikni bosamiz mana 1 2 3 mana 1 2 3. Tog'a, taktika bering, tog'a. Tog'a, siz kerak bo'lyapsiz. Taktika bering, tez. Tez. O'ta to'xtadi. Tez propus so'raganlar uchun mana jigarlar, sizlarga abdushi. Aka, yangi M416 uchun 100 tashlab bering. Bratim, yangi M416 uchun 100 ni Xudo xolisa konkursda qilamiz Telegramda, boshqa qilamiz, o'shalarda o'tib qatnashinglar. Bunda kraska zo'r beradigan lekin. Qatib qoldi. Oradan bitta. Internetdan anaqa. Yaxshi, yo'q, sotchi beribdi. Tog'a, taktika bering, sizni kutyapmiz, tog'a. 4 ta bittalik, 5 ta 10 talik. Okey. Bitta mana shu taktikani qilaylik, bunda ham bermasa 1 2 3 4 ta bittalik, 5 ta 10 talik, a? 1 2. Yaxshi, tog'a. 4, oxirgisi mana 5. Yomon emas, tog'a. Xo'p, olaver-ya, aka. Olavering. Olaverishsin. O'zi menimcha monetalarimiz hammasiga yetadi. Menimcha yetadigan deb o'ylayman. Skorodkani ham oldim, bu ham 15 plus beradi chunki. Skorodka ham ana mifiklar qatoriga kiradimi, kirmaydimi? Da, anaqa kiradi, anaqaga yozadi. Kolleksiyadagi skorodkalarga kiradi. Adashmasam shunaqa bo'lishi kerak. Buni ham olaylik. Hop, bizda 1600 ta monetamiz bor. Endi eng tepasidagi qoldi-da, to'g'rimi? Xo'p, bundan nimalarni olmagan edik? 500 ta, 500 ta, 500 ta. Ha, 2000 tadan ko'p bo'lishi kerak ekan. Yovoraveraymi? Yovoravering. Otni oling, keyin yetgancha oling. Yetgancha oling, ya, bo'ldi. Bolani oling. Bolani olay. Bola qaysi biri? Bolani o'zi mana bunisimi yo bunisimi? Farqi, ana, arzondan o'tishsa ekan shunaqa. Men boshlarni olaymi birinchi? Nima qilay? Ha, o'sha qiling, haqiqatan. Ha, ekonomik bo'ladi, to'g'ri. Mifiklarga. Ha. Ha, mifiklarga boshlarni olaylik. Eshitishda yana qaytib kelaveramiz oxirida. Ha. Bo'ladi variant. Hop, bosh ikkita bosh bor. Xolos, o'zi oldik va ikkita mifik ola olarkanmiz. Qaysini olay? Buni olaymi? Ikkovsini olamiz. Bittasini olamiz. Buni olamiz. 86 bo'lyapti. Oz qoldi, juda oz qoldi. Oz qoldi. Hop, buni ham olgan bo'ldik. Ana endi navbat nimaga keldi? Bundan nimalar olingan? Bolani olmadik. Ha, buni ham olmadik hali. Ha, mana buni, ha? Ha, bolani ham ochmading. Nima edi o'zi bu? Kerakmi? Да, мифик bu ham, aka. Bu arzonga tushadi, qarab turasizlar. Men ko'nglim bir 3000 UC'ga oldik buni, jigarlar. Qoninglar. Yo'q. Na, 3000 UC'ga olamiz hozir, qarab turing. Men his qildim. Nima berdi? Soch berdi, yaxshi. Qani? Пропуск bilan ochaman mana. Yaxshi, легендарный berdi. Discordda emasmiz, Muzaff, Telegram kanalida, gruppadamiz. Berdi. Yaxshigina berar ekan uni keslarni bu, ha? Ha. Kes kerak, kesdi, ularni kes. Yomon ko'p narsa Yaxshi, qilyapti, ramka ham berdi. Bo'ldi, qarab turing mana. Уже bo'ldi mana. Мифик, bum. Mana, his qildim mana, bum. Buni his qilma. Qani chiqa qolay. Mana, to'xtanglar. Ozgina his qilish kerak-da, mana kutamiz. Qilganimda ochaman. Yo'q, hali his qilmadim. Bo'ldi mana. Hali ham his qilmadim-da o'zi. Без пропуск keldi. Ishoninglar. Bu Muzaffar 10 yil ishlatib qo'ygan Muzaffarmi bu? Ha, xuddi o'zi. Nima bunaqa qilasiz? Ya, cho'ti cho'zildi bu. Ber mifikka bizga. Ber mifikka. Bitta Berdi taktik ko'ray mana. Ayting. Aytaman, ha? Xo'p. Kichkina qilamiz, birdaniga 8 ta bittasi bor. Подряд, пропустить bilan. Qanaqami? Bittalikmi yo 10talikmi? Yo'q, men bittaga kirmayman, men to'g'ri, katta. Bo'ldi. Bittaga. Maydalashmang, Maydalashib o'tirmaydi-yu. 2 3 4 5 6 7 7-chisida berdim. 7-chisida albatta akalar berdi. Bu hali taktika. Juda go'zal. Xo'p, endi Porsche'ga kiraveramizmi sekin? Qayerdasan deb. O'zi 300 ming, 340 ming ekan. Oha, akalar UC, voy, o, tugal. Endi da, yo'q, 130 ming ketdi. Adashmasam, mana shuni menga Noz YouTuber nima qilganlar, podarka qilgan. Mana shundan boshqa hammasini olib beraveramiz. Ha, mana bunisini podarka qilingan ekan. Ya? Ha, hammasini olamiz, xullas, to'xtanglar, bitta hisoblaymiz. Xo'p. 12 ta 4 3 talilarga ketadi, 3 ta bittalilarga ketadi. Общий 16 ta ketar ekan. 16 ta. Qarang. 3 ta monet, 3 ta monetkaga ham nima qilingan? To'liq qo'yishgan. Uni ham chiqarib qo'yaverasiz, tashlab beraveramiz. 19 ta chiqarishimiz kerak. Aka, ko'rdingizmi siz yo'qmi? Bilmadim. 63 ga 3-kursga keldik. Necha puldan ekan moneta? Bilmayman, UC adminlar nima qilgan. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Bitta aytib qo'ya qolaylik. 5 dan keyin bizga 7 ga sakrash muhim. Mana shu yerdan 7 ga. Davay, jigar. PUBG jon. Biz senga ishonamiz. Bo'lmayapti. 6 dan 8 emasmi? 6 dan 8 ga bo'lsa ham ko'p. Endi 7 eng arzoni tushadi-da. 5 dan 7 ga sakrasa 5100 ishlatishdan qutulamiz, brat. Oha. Nimaga o'zidan o'zi yurib ketdi? Hattan keyin 5100 qaytarib berdi. Chotki bo'ldi. O'ziga o'zi bo'ldi. Mayli. Bu ham bo'ladi. Mana shu yerdan Lazzaga aytgandek 8 ga davay. Jigar 8. 8. Ya. O'ylada 8 ga o'tadi. Men 6100 dan ichadi. 8 ga sakra. Yana 3 ta. Yana bundan keyin ham yana 100 ga ketdi, qizil ketadi. Do'stmisiz yo ayiqqa do'stmisiz? Bitta sakradi. Ben aka sizga tavsiya beraman, bu qimorga kirmang, olish kerak. 21100 ga to'g'risi yana ikkitagacha ham kelishi mumkin-da. Rosti aka. Men hech qachon u risk qilmayman. Da, u qimorda, u rostdan kirib ketasiz unga. Bo'pti, ikkita mana shu yerdan, davay. Xo'pji, qiynamasangchi biz ikkita sakra, ikkita. Yaxshi, mayli. Mayli, endi olamiz, jigarlar. Zo'r ketyapti shunda ham bor. Da, yaxshi. Ko'p qiynamayapti. Ha, o'rtalama hisoblasak katta UC ketmayapti. Har bitta mashinaga 10 ming bilan 15 ming atrofida UC ketyapti, menimcha deb o'ylayapman. Chunki necha UCda 340 ming UCda boshladingmi? 240 mingmi? Hozir 140 ming qolganda bitta qaraymiz. Senda hisoblashga oson bo'ladi. 100 ga пылесос ulab. Na. Hop, Ketyapti. Давай. Ikkita mana shu yerdan PUBG, bir 8 ham ko'raylik bugun. PUBG. Ya onasini emsa. Ikkita, Faqat ikkita endi qizarib shunchaga ketdimi? yarasha. Hop, 140 ming qolgan bo'lsa, mana buni ham bittani olaylik-da. Hop, nechta bo'ldi bizda? 11 ta bo'libdi. 20 ming UC'dan ham arzonroqqa tushyapti ekan. Ozgina. Yo'q, bu yoq bilan 20 ming UC hisoblasak ham sal qimmatroq lekin 15 ming UC'danga to'g'ri kelsa o'rtalama har bitta anaqa shunda zo'r bo'lardi bizga. Menga podarka qiling fanatizman deydi. Faza yo'qol. Faza ket. Davay. Mana shunda 8 ga kelsin. 8 ko'rmadik-e. Ko'zlarimiz 8 ni ko'rmadi bugun. Mana shuni ustida boradimi deb o'ylab qoldim. Ikkitalik ham sakraysizlarmi? PUBG aka. Bishgani 100 ustiga borib qo'yingchi. 100 ustiga borib qo'ying, 100. Hop, 8 ni kutib oling. Yemayapti, nima? Oh, nimadir berdi. Aylantirib tashlang. Yaxshi, 500 ta. Yaxshi, yana bitta bersa, yana bitta mashina bo'ladi. Onasini hamson. Mana. Mana chapdan o'ngga, o'ngdan chapga, to'g'riga, orqaga, orqaga, to'g'riga, pastga, tepaga, o'ngga ketdi mana. Qarab berman. Hamma taktika qilinlar. Men oxirgisini mana shuni tez bosaman mana. Ketdi ikkita. Onangni. Jomma mana shu 8 ga sakramayapti. Pul ko'pligini bilyapti-da, PUBG ham. Menimcha. Mana bilib bitta ham olaveradi deydi. Ha, soqqasini olish kerak deyapti. Ya, sen xafa bo'lib qoladi odam. Mana bitta ko'ngil yo'li ikkita sakrab qo'yapti-da. Abdulaziz aka. Men aytgandek ochangki. Qanaqa oching? Mana shu 6 ga keladi-ku, 6 kelganda ayting, 8 ga tushirib beraman sizga. Bo'ldi, hop, 6 ga kelib qolsa aytaman. Telefon qilib yuboramiz. Bo'ldi, 6 ga keldi jigar. Ayt taktikani. Hayır. Mana ushlab turasiz-da, ushlab turib 3 ga sanab yakkaboq nomerading deb ochasiz. O'shanda tushadi. 1 1 2 3 yakkabog' nomer 1. 2 tushib qolsami? Ba'zan kik qilinglar mana bitta. PUBG ko'rgansan eng qilib tushadi. Bo'pti, mana o'zim uchun. PUBG o'zim uchun, men uchun jigar. Hurmatim yo'q. 5 yillik bir gamsa kirmasa kerak ekan. Bir gamsa kirmasa kerak. Ya, hozir sakraydi, buni endi o'zim uchun ochaman. Mana. Ya, mana jigar, mana ko'ryapsiz. 100 ni qaytib berdi, tekinga. Bo'pti, mana Lazzakani o'zlari uchun mana ketdi. Bitta sakradi. Men uchun 100 ni qaytarib berdi, ko'rdinglarmi? Bilsanglar bilarsizlar. Bildim. Hop, davay. Yana qaytarib beraman. Ya, mana shuni ustida 8 ga boramiz. Endi boramiz. Kuzatinglar, mikrofonga qoshlamasangiz ham yaxshi bo'lardi, tak. Ovqatni oldimizga kelib yegan, uka iloji bo'lsa, basharamizga qaratib chaynab yegan, ba'zi zo'r bo'ladi-da. Mana shu streamdagilar ham 1,5 mingta odam basharasiga qaratib chaynab. Nima qilib o'tiribdi-da? Remove qilaymi? Hatto bilinmas yerga o'tirganmisan, musurni. Davay, mana shundan ikkita sakraydi. 8 da bo'ldi, ketdi. Ertaga sizni butun O'zbekiston ko'radi. Bez propus qochaman ikkitaga. Vaqtimizga muflanganimiz. Bosmay turaychi. His qilgan paytinglar aytinglar ochaman. His qildik. His qildim. Qilmadim, men qilmadim, men qilmadim. Yaxshi, bitta garantiya-ku. 700 ming ishimiz qoldi deganlar. 400 ming ishini ishlatib bo'ldik. 1 soat deganda. Oh, 1 soatdan zalga ham chiqib keldimi? Nimala desang. Kachok bo'ldingmi? Bo'ldi, ketaver endi. Yo'q. Yaxshi. Men shuncha borish nima qilasiz aka? Laziz. Подарка qilmoqchilar menga. Bilmadim, ultra ochyapti, yo'qmi? Ochorsanchi, narsa qilamiz. Подарка qo'yarasiz. Sotiladi-da. Sotiladi, sotilmasa, u keyin sezonga qolib ketadi. Tog'ani bos 9 ga chiqadilar, bo'ldi, mana. Mana shu yerdan ikkita sakraman. Tog'a uchun mana. Afzal aka uchun, ya'ni Afzal aka uchun o'yindan chiqib ketdi. What? Ketib olamiz. Уже mana bitta meta tayyor. Men bu ben. U ana ikkita sakradi. Kirib chiqish kerak ekanda. Endi taktikani bildik. Nima qilaylik? Ha, bittasiga chiqadi. Shunaqa qilamiz shekilli oxiri. Ya boshida ikkita sakrashchi bizni asabimizga tegib boru. Mana shu ikkilarni orqaga olib qo'ying. O'shada mamitlarga olib qo'yilsa bo'lmasmikin, ha? Mana shu yerda yana ikkita, davay. Bitta. Xotinlik kirmadimi baribir? Yo'q. Bitta. Yo'q. Davay. Kirib chiqib ketdi lekin. Kim u? Yusufxon mana agar. Yaxshi, 500 ta bersa yana bitta moneta olamiz. Zo'r. Oppa. Gap yo'q. Davay, ikkita. Mana shu yerdan ikkita sakrashimiz ancha yengillaydi. Mana shu qolgan 100 ga olamiz. PUBG davay. Mana uchun sakradi, sakra. Sakra. Bir tiyinlik hurmati. Mana bo'pti, o'zim uchun ikkita. Ikkita sakramaydi, o'zim osib yuboraman. Shunchalik hurmatim yo'q. Nomard. Aka, dash garantiya ham tushmasa, garantiya bo'lganda. 16, 17 ta bo'lgan bo'lsa, ya ola olamizmi ancha bor? 35 ming ga ikkita ola olamizmi jigarlar? Nima deb o'ylaysiz? Kommentariyaga o'z fikringizni yozib qoldiring. Davay. Planni shundoq to'ldirib chiqib ketaylik-da. Yana 100 tashlashga hojatimiz qolmasin. Davay, jigar. Normallik, Bo'lyapti fazil. Yana 100 tashlamoqchimisiz 400 ming ga? Nima? Tushunmadim. Haqda 400 ming tashlagan qolganini tashladi. 500 ming edi почти. Eda pul ko'p. 6dan keyin. 6dan keyin ikkita sakraversa bormi? Ha, mana shunisi sakrasin kerak. Ya assalomu alaykum. Mana Fanarchi yozdi, Fanarchi. Va alaykum assalom Fanarchi. Davay. Fanarchi uchun hozir ochamiz addushi. Undan keyingisi. Hop, mana shu joyda endi ikkita sakrash kerak mana. Manarchi uchun. Ha, bitta. Manarchi ham mol bor. PUBG stream qilsam, kirib Mobile Legendsga qayting deb yozadi, Mobile Legends qilsam PUBG ga qayting deb yozadi. Hazilkash. Uyga qayting. Oxirgi jigarlar. Ikkita sakramasa. Ha. GG. 5900. Qani? Quloq eshityapti. Dars yana O'tiraylik, 5 minut o'tiraylik, 5 minut. Davay, davay, PUBG. Havoda qo'yib yuboring. Oxirgi shansing senga, jigar. Sen bilan jigar bo'lib qolishimiz uchun oxirgi shans. Ikkita sakra yoki ikkita sakra, boshqa iloji yo'q. Yana planimiz to'ladi. Davay PUBG. Bismillah. Ikkita sakrasa ham. Ikkita ketdi. Aka bitta risk qilaymi? Men buni bosib olaymi? Tillashdim. Olamiz. Qolgan 100 ga ololmaymiz-da, baribir 6000 ga-da. Ola olamizmi? Bo'ladi, yetadi. Ochaylik. O'shani o'zi ham ochib. Ana unaqa skip qilib ochaylik, skip. Baribir skipda qaytib ketadi-da, qaytgacha. 5 ga kelib skip qilib ko'raylikmi? 6100 jalkada baribir. Jalka emas, shuncha ochdinglar. Itak ham yetadi lekin. Hozir mana kelganda o'zi 2500 olish boshlaydi. Ha, işte to'xtaymiz, buzlaymiz. Anamiz. Ikkita. Ikkita. Yaramas, arabas, karabas. Sakrachi PUBG bir ko'raylik 3 tani. 3 tani. Ikkita, 3 ta umuman menga ko'rsatmadi bugun. O, 3 ta ko'rindi. Boshida ikkita ochishimiz tushdi-ku. Uy, ikkita sakradi. Skip qilish kerak. Ana. Go'mi skip? Qani go? Risk qilaylik. Ana uni bosingda, ana птичкасini bosingda, птичкасini. Bosib, admin bosib, chiqib bosib, admin bosib, keyin bitta chiqib kirib. Qilaymi aka, nima deysiz? Siz egasiz. Yo'q, anima. Bosing. Biz animatsiya qilish kerak. Nima qilay? Kayfiyat tushirmanglar, bosinglar. Menga qaytarib eslatish bosaymi yo bosmaymi? Bekor qilishni bosing. Yana bitta bosing. Ketdi, давай, bo'ldi, tushdi. Oy! Manga ham xuddi shunaqa qilganda tushgandi bor, ani Bugatti tushirgan. Tavakkalla gap ko'p. Oha! 5 hozir 5100 ga oldingmi shunda? Da. Uddaladik. Biz uddaladik akalar. 19 ta Man qildik. 60 ga zo'r lekin. 60 ga ikkita Bugatti tushirgandim shunaqa qilib. Bir chekkadan olaveramiz akalar endi. 98 97 kolleksiya. Ha, 96 bo'ldimi? 86 uzr. 90 qayerdan keldim yana. 86 kolleksiya muborak bo'lsin. Hop, buni ham olamiz. 135 ochko beryapti. Voh voh hey, voh voh hey. Buni ham olamiz. Kolleksiya sakrab olamiz shekilli hozir. Anchagina tepaga ketadi lekin aka, shedevr ochildi. Bizga Yarmiga kelib qolasiz anaqani. Garajlar bilan olamiz hozir. Da, hammasini o'zi beradi o'zi. Anaqa orqa lobbini lekin 3 ta kalitga olishingiz mumkin bo'ladi. Menimcha arzimaydi deb o'ylayman, yana bilmadim. Shu qarang, yana uni yarmiga kelib qoldingiz mana kolleksiyani. Ha, o'zi bitta mashina menda bor demaydi tak. Ekan mashina bo'ldi. Muborak bo'lsin. O'zim hammasini oldingmi shunda? Ijtimoq olmadimi? Ha, muborak bo'lsin aka, tabriklaymiz. Bepulga buni ham olsak. Kuchsiz qoldi shekilli uni. Oha, 180 ochko beryapti. Birodar pushtsiz qoldi. Yanaqa. Hammasini oldi. Podarka qilishgan ekan. Hammasini. Sразу kiyib qo'ying. Mashinalarni. Hozir. Mana mana bitta ham nimadir. Kolleksiyangizni qarang aka, уже 97 87 ga ham qarab ketdingiz уже. Materialni ko'taring, materialni. 838 ochko to'plasangiz, уже keyingi levelga ko'targansiz. Vashti zo'r-u. Hozir to'xtanglar, shu g'azni mana bu yerdagi narsalarni ham olaylik hammasini. Yana nima bor bu yerda? Normal narsa yo'q. Voy, olib qo'yaveraylik ichiga, balki plyus beradigan narsalar chiqar. Hozir hop. Hop ketdik. Material anaqa orужие kuchaytiraylikmi aka? Materiallaringiz bor lekin rostdan. Birlashtiring uni. Buni ham birlashtiraylik. 24 ta material bor ekan. Oha, populyar narsani mana shu deyapsizmi aka? Ana o'yin. Rahmat. Hop. Menimcha siz hamma materiallaringizga bitta orужие pul bo'ladi xolosda. 1 minut aka, 1 minut, 2 minutda keladi mana, to'g'rimi? Ha, 1 minutga qolmay beradi. Akalar, like-ni bosish, kanalga hali ham obuna bo'lmagan bo'lsanglar, mana shu kanalimga obuna bo'lib qo'yinglar, chunki ertadan har kuni video chiqadi. Soat 10 da, ertalabki 10 dan video kontentlar chiqadi, open case'lar, challenge'lar, boshqalar, hammasi sizlar uchun jigarlar. Qiziqarli kontentlar, Ramazonga har kuni kontent. Endi katta kanal hozircha yo'q, shuning uchun mana shu kanalda chiqaradigan bo'lyapmiz, katta ehtimol bilan. Qaytib qolsa u kanalda chiqadi, qaytmay qolsa bu kanalda qo'yishga majbur bo'lamiz jigarlar. Shuning uchun nima qilishinglarni yaxshi bilasizlar. Obuna bo'lib qo'yinglar, qo'ng'iroqchalarni yoqib qo'yinglar, birinchilardan bo'lib video qo'yilganda sizlarga xabar borishligi uchun. Mana bitta aka, siz shuncha narsa ochilmagan narsalaringiz bor ekan. Oha! Voy, sizda aka hali anchagina narsa kolleksiya yig'ib olsangiz bo'lar ekan. 90 100 ming kerak ekan-a? 90 borsalar bo'lar ekan. Epic Forge'ga aslida serebrolari bo'lsa-chi, serebrodan ham yursalar bo'ladi. Xo'p, kirdingmi? Ha, kirdik. Aka, sizda rosa anu kristallar bor ekan. Mana bu yerda anaqani ochib turib, kolleksiyangizni bemalol 90 gacha olib ketsa, ha, yo'q ekanda, mana ha, klassik case ochish kerak ekan, o'shanda yig'iladi aka. Anaqalar. Yurishadi, ha? Ha, zo'r yig'iladi. Hop, bizda materiallarni yig'moqchi edik biz. Qani material? Yx, populyarlikni qarang aka. Ha, populyarlikni ko'rdim, ko'zlarim chiqib ketdi. Klassik case'ingizni ochgandan keyin anaqalar, oha! Ochish kerak buni, brat. Qani go? Uzr. Ochmay. Och. Hazillashdi. Yig'arganlar. E'tibor olingizlar, o'sha. Akalar 36 ta nima bu? Bir ochish kerak lekin. Akkauntingizda bir kun kirsam ancha. Bo'ldi, bo'ldi. Yozib beramiz. Bo'ldi, bo'ldi. Keyslar to'g'irlab. Keyslarni? Materiallarni birlashtirib yuboring hammasini. Ochib tashlang. Ha, mana bularni. O, 2000ga yaqinlasha yaqinda. Avval endi men hozir men sizga tavsiya beradiganim aka, men 24 ta material tursin-da, erta endi 416 keladi-ku. Kelishi bilan shu 416 ni men bu anaqaga monetaga, mana bu monetaga olib turib, pul qilsangiz скидка bo'ladi. Ya'ni 29 taga emas, 23 taga ham 22 taga pul qilib olasiz. Eng zo'ri shu. To'g'ri aytdingiz, ha? To'ppa-to'g'ri tavsiya. To'ppa-to'g'ri, ulardan ham to'g'ri, so'raqdan ham to'g'ri. Xo'p, endi men sekin o'zimni akkauntimga o'tay. Jigarlarim, ko'rganlaringda open case nihoyasiga yetdi. Albatta shuncha vaqtlarni sarflab, sabr qilib ko'rganlaringga kattakon rahmat. Shuncha qilgan mehnatimizni qadrlab, bir dona like otib qolishlaringni iltimos qilib qolardik. O'zlaringni ehtiyot qilinglar. Sizlar bilan Laziz Istanbul Not Ultra.